Men Oltinsoy tumanidagi 31 sonli umum ta'lim maktabining ijodiy madaniy masalalar bo'yicha targ'ibotchisi Minqobilova Sojida bo'laman. Kuni kecha davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyatiga tashrif buyurdi. Prezidentimiz dastlabki tashriflarini Termiz shahrida Termiziy Hokimat Termiziy maqbarasini ziyorat qilishdan boshladilar. Bundan tashqari bu yerdagi shart-sharoitlar bilan tanishib İmam hatiplarımızga yaqinlashib kelayotgan roza oyida kam ta'minlangan oilalarga kechki iftorlik vaqtlarini birgalikda qilishlari, qo'y so'yib o'sha kam ta'minlangan oilalarni xursand qilishlarini ta'kidlab o'tdi. Bundan xalqimiz juda ham mamnun bo'lishdi. Bundan tashqari prezidentimiz Surxondaryo viloyatiga tashrifi davomida Surxondaryo viloyatida ko'pgina zavod, fabrikalar qurilishi bundan tashqari har bitta sohada yangi o'zgarishlar qilish kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Aynan Oltinsoy tumaniga katta e'tibor qaratib, Oltinsoy sohasida ham ta'lim sohasini tubdan rivojlantirish va ta'lim sohasi bo'yicha ko'pgina ishlar qilinishi kerakligini alohida ta'kidlab o'tdilar. Bundan esa o'sha aynan tumanimizda, balki Surxondaryo viloyatida ta'lim sohasida xizmat qilayotgan barcha ustozlarimiz juda ham mamnun bo'lishdi.